O'zbekistonning AQShdagi favqulodda va muxtor elchisi hamda bevosita Kanadaga ham mas'ul bo'lgan shaxs Javlon Bahobov Newfoundland va Labrador provinsiyasining immigratsiya, kasb ko'nikmasi va mehnat vaziri Jerri Byorn bilan muzokaralar o'tkazdi. Onlayn uchrashuv Kanadaning Newfoundland va Labrador provinsiyasida vaqtinchalik mehnat migratsiyasi sharoitlarini o'rganish, ushbu joyning mehnat va migratsiya qonunchiligi, shuningdek mehnat bozorida talab qilinadigan kasblar bilan tanishish maqsadida o'tkazildi. Suhbat avvalida bizning diplomatik vakolatxonamiz rahbari so'nggi yillarda tashqi mehnat migratsiyasini tashkil etishning me'yoriy institutsional bazasi sezilarli darajada mustahkamlanganligini, chet eldagi vatandoshlarimizning huquqlari va manfaatlarini qo'llab-quvvatlash hamda himoya qilish kuchayganini ta'kidladi. Newfoundland va Labrador vakillariga mehnat migratsiyasi sohasidagi davlat organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha O'zbekiston bosh vazirining maslahatchisi lavozimi tashkil etilganligi, ularning huquqlarini qo'llab-quvvatlash va himoya qilish jamg'armasi tashkil etilganligi to'g'risida ma'lumot berdi. Bundan tashqari unda mehnat muhojirlarining manfaatlari, ularni respublikada bir qator o'quv markazlarida majburiy kasbiy tayyorlash va chet tillarini o'qitish tartibini joriy etish haqida ham so'z yuritildi. Shuningdek, Javlon Vahobov Rossiya, Janubiy Koreya, Yaponiya va boshqa mamlakatlarga o'zbekistonlik fuqarolarning uyushgan mehnat migratsiyasini rivojlantirish bo'yicha kelishuvlar to'g'risida ham ma'lumot berdi. Jerri Byorn O'zbekistonning migratsiya siyosatini yuqori baholadi. Barcha rivojlangan mamlakatlarda talabga javob beradigan malakali ishchi kuchini shakllantirish bo'yicha monomarkazlar asosida xorijiy davlatlar bilan qo'shma kasb hunar ta'limi markazlarini yaratishda O'zbekistonning siyosati bebahodir deb ta'kidladi Byorn. Kanada tomoni bugungi kunda Newfoundland va Labrador provinsiyasi ko'plab sanoat tarmoqlarida ishchi kuchi yetishmasligini ham ma'lum qildi. Qurilish, qishloq xo'jaligi va tog'kon sanoatida yosh mutaxassislarga ehtiyoj katta. Bizning ushbu sohadagi qarashlarimiz va umumiy manfaatlarimiz bir-biriga to'g'ri keladi deb qo'shimcha qildi vazir. Suhbatdoshning ta'kidlashicha, uning provinsiyasi 2026 yilgacha immigratsiyani taxminan 5100 nafar doimiy yashovchiga yetkazishni maqsad qilgan. Shuningdek, Newfoundland va Labrador immigratsiya dasturi provinsiya immigratsiya dasturi ekanligi e'lon qilindi. Ushbu dastur orqali ko'nikma va tajribaga ega bo'lgan potensial muhojirlar hududdan tegishli nomzodlik guvohnomasini olishlari mumkin. Byornga ko'ra, malakali Express Entry xodimlari uchun 3 ta asosiy kichik dastur mavjud. Hudud ish beruvchisi tomonidan kafolatlangan ish taklifi, chet ellik talabalar va yuqori malakali ish tajribasiga ega nomzodlar. Ma'lum qilinishicha, O'zbekiston immigratsiya dasturiga murojaat qilishi mumkin, chunki mamlakatimizda yoshlar va ularning savodxonligiga e'tibor yuqori. Bu omillar esa Newfoundland va Labrador ma'muriyati uchun asosiy dalil bo'ladi. Shu munosabat bilan Kanada tomon elchixonaning ushbu sohadagi ikki tomonlama hamkorlik istiqbollarini muhokama qilish uchun O'zbekiston tashqi mehnat migratsiyasi agentligi vakillari bilan bir qator onlayn uchrashuvlar tashkil etish tashabbusini qo'llab-quvvatladi.